O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi madaniyat saroyi Ashula va raqs ansamblining ijodiy jamoasi viloyatimizda bo'lib, xayriya konsertlarini namoyish etdi. Navbatdagi ko'ngilochar tadbir Andijon shahrida tashkil etildi. Dastur Ichki ishlar boshqarmasi va bo'limlari xodimlariga ishdan so'ng madaniy xordiq ulashdi. Ularning oila a'zolari ham shukuhli tadbirdan zavq olishdi. Konsertda taniqli xonandalar tomonidan vatanparvarlikni, tinchlikni, mehr-oqibatni, muhabbatni tarannum etuvchi kuy va qo'shiqlar ijro etildi. Ichak uzdi hangomalari esa barchaga ko'tarinki kayfiyat bag'ishladi. Ichki ishlar vazirligining tashabbusi ostida har yili an'anaviy tarzda o'tkazilayotgan xayriya konsertlaridan tushgan mablag'lar xizmat paytida halok bo'lgan xodimlarning oila a'zolarini moddiy qo'llab-quvvatlash va nogironlik orttirib olgan xodimlarning salomatliklarini yaxshilashga yo'naltiriladi. Ichki ishlar vazirligi rahbariyati tashabbusi bilan Ichki ishlar vazirligi madaniyat saroyi Ashula va raqs ansamblida faoliyat ko'rsatayotgan san'atkorlardan tashkil topgan ijodiy guruh butun respublikamiz bo'ylab xalqimizga xayriya gala konsertini taqdim etar ekanmiz. Ushbu konsert dasturlaridan biz Andijon viloyatiga tashrif buyurdik va Andijon viloyati mana kuni kecha Xonobod shahrida xalqimizga konsert dasturi taqdim etdi. Konsertlarimiz juda ham chiroyli, fayzli o'tdi. Xalq juda ham xursand bo'ldi, mamnun bo'ldi. Chunki biz buni xalqimizni yuz ko'zidan ular bilan suhbatda bildik. Va bugun esa mana Andijon shahridagi mana shu katta bir o'yingohda biz tomoshabinlarni taklif etib ushbu konsert dasturimizni taqdim etyapmiz. Biz xalqimizni konsert dasturlarining kayfiyatini ko'tara olsak, yoshlarimizga vatanparvar ruhini singdira olsak, demak biz maqsadimizga erishdik deb o'ylaymiz. Konsert dasturining yana bir maqsadi ichki ishlar organlari xodimlarining el-yurt osoyishtaligi yo'lidagi fidokorona xizmatlari borasida ma'naviy ruhini, kayfiyatini oshirishdir. Qolaversa, yurtsevarlik hislarini boyituvchi bunday tadbirlar yoshlarning vatanparvarlik tuyg'ularini mustahkamlaydi. Konsert dasturi davomida xizmat paytida halok bo'lgan xodimlar yodga olinib, viloyat ichki ishlar boshqarmasi rahbariyati va ansambl a'zolari tomonidan ularning oila a'zolariga sovg'alar taqdim etildi. Shuningdek, konsert dasturi davomida dillarda vatan madhi ostida qo'shiq va she'riyat ko'rik tanlovining viloyat bosqichi g'olib va sovrindorlari ham tantanali ravishda taqdirlandi.